Alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bugun 16 mart, biz Farg'ona mashina bozoridamiz. Labo qatorlarga keldik. Akalar, laykni bosinglar, подписка ni bosib, gumillatib turinglar endi. Корейский Labodan boshlaymiz съёмка mizni. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, ikkita detalda пятно si bor. Yurgan пробег i halol qancha yurgan? 340 ming. Bugun bozor necha pul ko'rdi? 51 yarim. 51, 5150 dollar ko'rdi. Qo'shilsa beriladi. Мост, коробка, motor? Yo'q, motor yaqinda bo'lgan. Motor yaqinda bo'lgan, мост da ovozi yo'q. Мост da ovozi yo'q. Bo'ldi. Akalar, mana краска mana shu yerda bor ekan, keyin mana yerda bor ekan. Mana ko'ringlar. Holat yaxshi ekan. Родной holatda, mana ko'ringlar. Kimga корейский kerak bo'lsa, mana рычаг largacha, barlargacha, чехол po'llargacha bo'lgan. Mashinani holati yaxshi. Mana, akalar, ko'ringlar. Kimga shunaqa kerak bo'lsa, корейский Labo kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Rambalari ham butun holatda ekan. Краска si deyarli toza ekan, ikkita пятно si bor ekan. Kapalaklar родной holatda mana. Omon lekin aka, mashina zo'r ekan. Menga yoqdi. Gen chiqqan aka bu. General bo'lmaydi. O'tkazib olish kerak, aka. Suyagi butun mashina ekan. Мост ovoz yo'q deyapsiz. Yurgani ham unaqa 340 ming. 340 ming. Ha, chiqqan tushirmagan, yiliga nisbatan chiqqan tushirmagan ekan. Aka, buni endi oxirgi реальный narxini necha pulga berasiz? Oxirgi narxi, aka? Necha qo'shilsa yurib. Necha pulga? 50 ga qo'shilsa. Ha, qo'shilsa beriladi. Nasiya savdoga chiqadimi choyga? Yo'q. Faqat naqd pulga sotiladi. Bo'ldi, telefon nomer 99lik. Aha. 366 38 96. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar, akalar. Qolgan batafsil ma'lumot akani o'zidan olasizlar. 2015 ga 16 Labomiz, краска si toza, заводской balonda, metan, propan. Metanda qancha yurgan? 110 ming. 110 ming пробег da. Bozor necha pul ko'rdik? Bozor 5200 dollar. 5200 dollar ko'rdi. Qo'shilsa beriladi. Nasiya savdoga chiqaveradi, a? Gen bo'ladimi? Gen bo'lmaydi. Faqat o'tkazib olish kerakmi, aka? Rambalari zo'r ekan lekin. Bular joyida. Mana ko'ringlar, akalar. Mashinani holatlari yaxshi ekan. Butun mashina краска si toza deyishyapti. Buni necha pulga beraveramiz endi, naqd pulga? Hoji aka, necha pulga beramiz endi? 53 5300 dollarga beriladi. O'tkazib olinadi. Sizda barter bo'ladi, Damazga ham. Damazlar bo'lsa, barter bo'ldiradi. Ha, faqat naqd pulga. Bo'ldi, gap yo'q. Uka, telefon nomer qoldiraylik. 91lik 286 40 11. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar, akalar. Qolgan ma'lumotni akani o'zida olasizlar. 2007-yil ishlab chiqarilgan Damas Labo, holati juda ham tiniq qilib qo'yibdi ukaxonimiz. Bugun bozor necha pul ko'rdi? Bozor 5 ko'rdi. 5000 dollar ko'rdi. Hoji aka, sizdami? Yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? 5000 dollar ko'rdi. Qo'shilsa beriladi. Мост, коробка, motorda muammo yo'q. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, mana ko'ringlar, mashina tayyor holatda. Propan, metan? Metan. Mana ko'ringlar mashinani holatlarini. Родной ekan ular, ha? Kaltak yo'qmi mashinani? Молодец. Yurgan пробег i 508 ming halol yurgan, ha? Чехол puliklari, рычаг lari bor, akalar. Teopatologik holatlari ham bo'lgan. Kamatlari joyida, metallari bor, balonlari yangi, diskalar bilan. Тент ga ruxsatlari bor, ha? Disklar tashlangan. Uka, qarang, endi hozir sezon boshlandi. 2 oy ichiga nasiya qilmasak bo'lmaydi. Sababi odamlarda pul unaqa hozir ko'p emas. Bir 2 3 2 3 mingni beradi, qolganini 2 oyda qilib beradi. Kelishib olsa. Yuraveramizmi shunga? Kelishib Yana olsa qaysi bor beramiz. sizda? Ha, hamma. Mana shu bor. Jami 24 bor. Bu 24? Hoji bobodiki, u Damasda turadi. Ha, 24, aha. Shunday. Qaysisidan? Ana mana shu biz. Yana Bo'ldi, qolgan. Buni oxirgi narxini necha pulga yuraveramiz? Oxirgi narx kelishib olsa beramiz. Kelishib olasizmi, beraveramiz, ha? Kelishib olsa beramiz. Ukaxonga aloqaga chiqinglar, qolgan ma'lumotni egasidan olasizlar. Telefon nomeri. 91 115 16 11 degan. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Bu gen chiqadi? Chiqadi. Gen bo'ladi. Barter ham bor, Damas birlarga, Damas ikkilarga. Beradi. Bo'ldi, gap yo'q, ukaxon. 4-yil ishlab chiqarilgan yangi mashina, akalar. Yangi balonlarni qo'yib qo'ygan akaxon. Mana ko'ringlar, metallarigacha bor. 32 ming пробег da. Bugun bozor necha pul ko'rdik? Necha pul deyapsizlar buni? 8 mingdan tushib beriladi. Чехол puliklari bo'lgan. Yana bitta bor bundan. Ha, o'ngda sekida, o'ngda sumkasi yangi. O, nerigi? 24. Akalar, xohlasalang buni olinglar mana. Xohlasalang uni. Buni yurgani qanaqa? Yurgani 10 ming bo'lsa kerak. A, hoji bobom uni yurgani nechi pul edi? 13 ming. 13 ming probegda akalar. Zavodskiy balonda metallari bor, yangi mashina. Barter bormi hoji aka bunga? Qana mashinalarga? Nexia, Tico, Damas, Liboyga barter bor akalar. Nasiya savdochi? Bor. Nasiya savdo qana bo'ladi boshiga? Yarmini beradi, yarmini kelishadi. Yarmini berasizlar, yarmini keyin berasizlar akalar. Ishonarli odamlar xuloslarni generalni qilib beradi. Xuloslarni minish huquqini beradi. Qaysi nomerda qoladi? Telefon nomeri. 91. 91lik 115 16 11. 91lik 115 16 11. 16 11 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlardan 2 minut vaqtlaringizni ayamaysizlar degan umiddaman. Optim joyiga keldik. Burchatkalar bombasi Farg'ona viloyati Rishton tumani Parses qishlog'iga yetib keldik. Akani birinchi qo'lida o'zlari ishlab chiqarishadi. Burchatkalar narxi 60 ming, 65 ming, 70 ming so'm narxlarda xohlagan razmerlaringizda, xohlagan ranglaringizda bor akalar. Kimga qanaqa kerak bo'lsa mana bu kolodusi kalpaga, mana lisensiyalarga mana ko'ringlar, lisensiyalarga mana travetrlargacha bor ana akalar ko'ringlar mana. Kimga qanaqa nima kerak bo'lsa holatlari bor. Ichkariga kiramiz akalar, bular zakazda ekan, mana shu akalar, polniy zakaz uka bular ketadi deyapti. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, bordyurlarning narxini aytdingiz, 10 ming so'mdan, ha? Hamma turidan bor aka sizda, hamma turidan bor. Xohlagan kvadrat kerak bo'lsa, zakaz qilishib olib ketishi mumkin. Dastavkasi ichida, uzoqroq bo'lsa qo'shiladi aka. Bu nimani kalpaklari 10 ming so'mdan deyapsizmi aka? Ha. Qanchadan? 10 mingdan. Bu argi zabordiki aka bu. Akalar ko'ringlar mana optim narxlarda. Bu nimaniki aka? Zinapoyaniki mana ko'ringlar akalar. Kimga shunaqa burchatkalar kerak bo'lsa, optim joyga keldi akalar, o'zlari ishlab chiqaradi. Bu aka yangi ish boshlagan, eng qizig'i akalar. Yangi ish boshlaganda bilasizlar, boshida ishni yurgizish uchun arzon narxda berishadi. Endi qolgan ma'lumotni o'zlari olaverasizlar. Telefon qilib, Telegram nomeringizni qo'yib qo'yamiz aka. Aloqaga chiqish turadi. Telefon nomer 90lik 90lik 783 783 23 33. 23 33 raqamlariga aloqaga chiqinglar aka. Ha, 95lik 120 120 23 33. 23 33 raqamlariga aloqaga chiqinglar akalar. Qolgan batafsil ma'lumotni akani o'zidan olasizlar. 2001 yil ishlab chiqarilgan Damas'lar bu akalar mana o'rnash diska bo'ladi. Yangi qo'yishib qo'yibdi, chotga qilib. Shumka bo'lgan ekan. Kapalagi rodnoy ekan, ha buni, ha? Malades. Nima deb o'ylamaydim. Rodnoy holatda ekan bu turiblar, bitta bor ekan. Yangi listlar tashlangan, akkumulyatorlari o'rilgan, balonning holati yaxshi. Metanda ekan aka u. Metanda. Metanda. Holati yaxshi ekan mana ko'ringlar. Ichki holatlari joyida, bu taraflari yaxshi ekan, rodnoy ekan. Bag'diki ham rodnoy ekan kapalagi. Mana shu bor ekan, ha? Qolgan joylari rodnoy. Bu yerda ozgina bor. Parovlarni ham almashgan ekan, lekin holati yaxshi ekan. Yangi list tashlangan. Buni necha pul deyapsiz-ku? 4 mingdan tushib beramiz. 4000 dollardan tushib beriladi. Bozor necha pul ko'rdi? Bozor ham ko'rishyapti. Necha pul ko'rdi? Necha pul ko'rdi bozor? 3,5 ming qilishdi bermadi. Ha, 3500 dollar kirdi, berilmadi. Telefon nomer? 91lik Aha. 115 10 22. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar akalar. Qolgan batafsil ma'lumotni akani o'zidan olasizlar. Most karabka motor? Mozda ovozi hammasi yaxshi. Mostda ovoz yo'q, motorlar joyida, rasxod yo'q. 2012 yil ishlab chiqarilgan koreyskiy Labo mashinada 13 ta 13 diska bo'ladilar, yangi qo'yilgan ekan. Bugun bozor necha pul ko'rdi aka? 5000 ko'rdi. Berilmadimi? Kraskasi necha foiz aka buni? Bortda biri xolos. Bag'da yo'q aka. Yangi listlar tashlangan, balon 13 diska bo'ladilar qo'yilgan, metallari bor, akkumulyatorlari joyida akalar. Mashinani holatini ko'ringlar, mana sizlarga hozir men ko'rsatib beraman. Kapalaklar rodnoy, bu taraflar ham rodnoy holatda. Betlarda chiziqlari yo'q. Aka nimaga bermayapsiz endi 5000 ga? Oldiga yursa beradi. Oldiga yursa? Bo'ldi, gap yo'q. Koreyskiy so'raganlarga endi, lekin suyagi butun mashina ekan, mana kraskasi toza deyapti. Kapalagi rodnoy mana ko'ringlar. Chiziq joylari ham, farog'lari ham joyida ilmashmagan ekan. Mana orqadan ko'rinish holatlari akalar, metallari bor. Holati yaxshi. Aka qarang, endi odamlarda hozir sezon. 1-2 oyda pul bo'ladi. Endi 6 oygacha oddiy qila olmaydi, sababi sezon. Bir 3000 puli bor ekan, nasiya savdo qilaveramiz 2 oy 3 oyga, ko'p emas. 2 oy 3 oyga. Yo, aytyapman mana. 2 oy 3 oyga nasiya savdo qilamiz aka. Sabab 15-20 kunga. Ha, 15-20 kunga bir oyga ekanda. Bir oygacha. Bo'ldi. Mos karabka motor qanaqa? Zo'r aka. Mos ovoz yo'qmi? Zo'r. Bo'ldi. Telefon nomeri aka? 91lik. Aha. 658 95 00. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar, qolgan ma'lumotni akadan o'zidan olasizlar akalar. 21 ga 22 labo, texnika ruxsat bor, заводской balonda, mana shu pitnos bor ekan xolos. Aka, bozor necha pul ko'rdi? 6800 dollar ko'rdi, berilmadi. Yurgan пробег i 91 ming halol yurgan ekan. Mashinamizda чехол, puli, rezinka, barlari, magnitofonlari bor. Metallari bor akalar. Texnika ruxsati bor ekan. Holat yaxshi. Aka, 6800 dollarga yaxshi kiribdi, nimaga bermadingiz? Arzonlik qildi, man chicha nima rag'banda nafsim ochroq. Yo'q, endi vaqtmang aka. Yo, real narxi 6800 ko'rdimi? Ha, hozir ham berilmaydi, 6800, 7000 ga beramiz oxiri. Nasiya savdo bormi aka? Bir 4000, 3000 puli bor ekan. Ha, bor, bor. Necha oyga berasiz aka? 6 oygacha. 6 oygacha. Boshqa necha pul bersin aka? 2000. 4000 puli bo'lsa kelishaveramiz. Sal yengilroq endi aka, 4000 pul ham endi katta pul-da. Sal yengilroq qilaylik, hoji aka. Nima deysiz? Aka, bitta sizda shu bor xolosmi? Bu generali chiqadimi? Akalar, generali chiqadi. Mashinani holati yaxshi. Kimga shunaqa 3000 puli borlaring bo'lsa aloqaga chiqursin aka. 3000 puli bor aka. Necha oy? 6 oygacha, 1 yilgacha beraverasiz. 6 oygacha. Ha, faqat 6 oygacha beraverasiz. Agar naqd pul bo'lsa, gen chiqadi bu. Ha, chiqadi, chiqadi keyin. Bo'ldi, metallagash bor. Mos korobka motorda muammo yo'qdir aka. Motor yaxshi. Telefon nomer 99lik 367 26 27. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar akalar. 2025-yil ishlab chiqarilgan заводской balonda nomer olinmagan deyapsizmi? Qanaqa bo'ladi bu nimasi? O'zi oladi, o'zi. O'zi oladi. Shu справка. O'zi oladigan bo'lsa narx arzon bo'ladimi? 100 dollar arzon bo'ladi. 1 million 400 ming. Ha, 1 million 400 ming bo'ladi. Gen chiqadi bu. Yo'q. Ha, Prямо ha, prямо o'zi nomiga. nomiga o'tadi deyapsiz. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Bugun bozor necha pul ko'rdi aka buni? Buni 7750. 7750 ga berilmadi. Yangi mashina 2025-yil ishlab chiqarilgan. Akalar, mana ko'ringlar. O'zlaring nomer olasizlar ekan. Nomiga shu справка bo'lib chiqadi. Nomiga справка bo'lib chiqadi, aka. Yangi mashina, mana ko'ringlar. Oh, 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 oh. Akalar, mana ko'ringlar, yangi mashina degan akalarga. Nasiya savdoga nima deysiz? Faqat naqd pulga. Uni yili qanaqa? 24. 24. Metani bor. Bor. Yangi заводской balonda. Qancha yurgan? 9000. 9000 пробег da. Necha pul ko'rdi bozor bu? 7700 ko'rdi. Qo'shilsa beriladimi bunga? Bo'ldi. Metallar bor, tayyor holatda O'ziga ham 2024-yil ishlab chiqarilgan. 7700 7700 ga beraveramiz aka. 7600 ga beraveramiz. Dangal bo'lsa bo'ldi. Akalar, ko'ringlar mana 700 ga yangi emas, mashina. 700 ga. Aka, qarang, 5000 puli bor aka. 2 oyga ajrana qilamiz bo'lmasa. 5000 puli bor aka. Bo'laverami? Bo'ldi. Ikkalasiga bitta telefon nomer. 91lik. Aha. Ha, 90lik 163 29 00. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Mana xoloslang yangi 25, xoloslang metan bor, 2024-yil ishlab chiqarilgan ekan, mana ko'ringlar. Holati yaxshi. Yangi olasizlar, maza qilib 3 yil 4 yilgacha kulish ushamasdan minasizlar akalar. 2021-yil ishlab chiqarilgan корейский oxirgi chiqqanlardan aka, заводской propanda. Заводской balonda. Краска si toza. Yurgan пробег i qanaqa aka? 200 aşağıda yurdi, 200 ming. 200 mingcha yurgan. Aşağıda yurgan. Ha, aşağıda yurgan, bu yaqinda kelgan, ha? Gen bo'ladimi aka bu? Xohlagan gen bo'lsin. Xohlagan dokument bo'ladi. Aka, qarang, endi bu narxi necha pul ko'rdi bozor aka? 87 bo'lib turibdi. 8700 dollar ko'rildi. Qo'shilsa beriladi. Nasiya so'lab bormi aka sizda? Faqat naqd pulga sotiladi. Akalar, 8700 dollar ko'rdi deyapti. Mana ko'ringlar, 2021 корейский variantlardan заводской balonda, holatlari yaxshi holatda, mana ko'ringlar akalar. Endi buni ishqibozlar uradi. Lekin 8700 dollar ham kichkina pul bas akalar. Mana holatlari корейский ishqibozlar aka. Mana ko'ringlar, oddiy misol 2011-yil корейский larda ham 5000 dollar deyapti. Bu 2021 ishlab chiqarilgan. Olasizlar, 5 yil, 6 yilgacha kulish olmasdan maza qilib minasizlar. Telefon nomeri aka? 90. 90lik 580 580 35 45. 35 45 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Qolgan ma'lumotni akani o'zidan olasiz. 2006-yil ishlab chiqarilgan Damas Labo 13 diska balonlari bor, metallari bor, listlar tashlangan, чехол pullar bo'lgan. Bozor necha pul ko'rdi aka? Bozor 42 ko'rdi. Ha, 4200 dollar ko'rdi, qo'shilsa beriladi. Mashinamizda to'rtta yumshoq bo'lgan 13 diskalar bilan qo'yilgan. Akalar, шумка bo'lgan mashina, holatlari yaxshi, чехол pullar bo'lgan. Yurgan пробег i halolmi? Yo'q, корейский qilingan tablo. Ha, tablo корейский qilingan. Disklar tashlangan ekan. Ramada chiziq joylari yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Aka, buni oxiri necha pul beraveramiz uni endi? 4,5 ga beraveramiz. Ha, 4500 dollar bo'lsa beriladi. Nasiya suvda 2000 3000 pul boriga bir 1-2 oyga kunaveramiz, ha, murosa qilaveramiz, ha? Ya ko'pga bas, 1-2 oyga xolos. Bir oy yoki 45 kunlarga. Kelishaveramiz. Hozir sezon boshlandi, ha? Telefon nomer 99lik 473 94 00. Shu raqamlarga aloqaga chiqing, mana listlarni tashlab chotga qilib qo'yibdi. Mashinani ko'chada yursa uyalmaydigan holatga olib kelib qo'yibdi aka holda mana ko'ringlar. Benzinda yuradimi bu? Benzinda ham yuradi, ha? Bo'ldi. Endi buni endi choki qoldi endi obunachilarga asosan choki kerak akalar. Xo'sh, tak, mashinamizda kapalagi родной holatda ekan. Akalar, mana. Namazlar bu. Так, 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 так. Voh. Kapalak bu tarafga ham родной ekan, lekin oldi стойка si ikkala tarafda bor ekan. O'sha raqamga aloqaga chiqishaversin aka. Bo'ldi, gap yo'q. 2017-yil ishlab chiqarilgan 164 ming пробег da Mo'z коробка motorda muammo yo'q, balonlar yangi holatda, metallari bor, lizlar tashlangan aka. Buni bozor necha pul ko'rdi bugun? 6000 bo'ldi. 6000 dollar ko'rdi. Qo'shilsa beriladi. Nasiya savdo qilamiz bir 2 oyga. Hech bo'lmasa 2 oyga. 1-2 oyga beraveramiz aka. Bo'ldi, gap yo'q. 6000 dollar ko'rdi, qo'shilsa beriladi. Ozgina qo'shilsa beramiz. Bo'ldi. Краска si yo'q deyarli. Mashinada to'rtta yumshoq balon, akalar mana ko'ringlar. Chuqur puli barlari bor. Monitorlari, mejigar punktlarigacha bor. Yurish holatlari вообще zo'r. Holatda yaxshi aka. Akalar qaranglar, 2 oyga ajdanasi bor, nasiya savdosi bor. Kelishib bemalol akaga, o'z bilasizlar, kerak bo'lsa labo yaxshi bo'lsa sezonda akalar 1000 dollar, 500 dollargacha bir oyda topadi bu mashina. O'zlaring ishlaringni ham xizmatlaringni qiladi. Mana ko'ringlar holatlarini. Rambalari ham joyida. Aka bo'ldi, qolgan ma'lumotni akadan batafsil olasizlar. Aka telefon nomer 90lik 90lik 302 302 47 70. 47 70 raqamlariga aloqaga chiqinglar. Akadan qolgan ma'lumotni olasizlar.